Hiç ne zaman ikimiz yaşatırken hayatımda, yaşatırken büyümümde özümdeki de his kalamıyım. 43 yaş bu seyizem, hissiyatla uşa uşa. Bana hazır, katta hayatınızda ne maks kısayız, bu narsa bu gen. Hiç alacı barca adamla gözü korumaya uşkar katta gen mi? Başka erkek kişi menge bunda münasebet kılışını siz kötü olmazdınız. Gözümde kubiyom duramı kutuyumsam, kimdir ki pişanına uğratkeni bulurad. Da, bu şunday hikaye, bu şunday takdir. Joyda stop kılamız. Endi dedeyizde ayoliga aylanib qolmang iltimos. O'zi boshqa travmaga o'tib ketamiz. Bo'yi ko'rganlaringiz, anglaganlaringiz, his qilganlaringiz ichida mazza qilib turing. Mana shu holatda bo'lib turing. Tak, davayte. Nimadan qiynalasiz, nimani hal qilish qoyasiz? Mana asosan anu mamayam erkinsizlik. Har doim o'zimni nazoratda his qilaman. Hech narsa meniki emas. Faqat qo'rquvda qatada adashib yuraman. Yo kimdir kutaman meniki qutqarib ketishini. Yo o'zim qatada chiqib ketishim kerak. Hech narsa meniki emas. Yashab turgan hayotimda, yashatadigan buyumimda ham o'zimnikidek his qila olmayman. Qachondir kimdir olib qo'yadi. Men omonatda turgan deyman-da, hech narsa tatimaydi. Ishga ham xuddi birovda nazoratida borgan deyman. Bo'lmasa o'zim uchun ishlayman, farzandlarim birovga pulimni bermayman. Faqat kim uchundir yurgan deyman-da, nazorat. Erkinmasmi? Xuddi hatto kim gapirsam ham qaltirib ketaman. Xuddi majburlaysizmi o'zingizni? O'zimni faqat hamma narsada majburlab qolaman. O'zim uchun qilayman-ku deb o'ylayman-da, lekin his qilmayman shuni. Mana oldida bakal oldim-a, shu mana ichaman, o'sha birozdan-da shuni ham kimdir tortib qo'yadi. Shunaqa qo'rquv bor menda, bilmayman. Hech erkin yasholmayman. Hamma narsani o'qib, o'rganib, endi o'zimni hayotim boshlayapman, o'sha qo'rquv. Yo'q, oldi nimandir san, yasha ber, yo qilib ber. Keyin o'zingnikiga o'tasan degan narsa bu. Da. Kim bilandir dagorda so'yganman, bilmayman, qo'yib yormaydi, daже hayo surishimga ham qo'ymaydi, stop, to'xta. Qiziq holatda. Buni jonli uchrashuvlaringizda aytganman, mikrofoningizni juda yaxshi ko'ramiz, qo'yiram. Qiziq holatda. Mana qarang, mana shu o'z hayoti bilan yasha olmaslik. Da. Devanız cem şok. Bemalol oturun. Bemalol oturun. Da, xuddiki kim uchundir yasha berishim kerak. Keyin o'zim. Keyin o'zim deb aytdim. Da. Shu anu bilan charchab ketdim. O'sha sog'liklarimga ham ta'sir qilyapti. Ertalab navrjina bilan uyg'onish, o'zimga motivatsiya berganim sari shu bugun shu holatga keldim-ku, o'sha bo'ldi. Men tayyormas ekanman deb kuratorimga ham aytdim, o'sha menga emas ekan. Onu bo'lish. Nima bo'lish? Hali vaqt emas ekanman o'zimni anglashimga deb o'ylab qoldim. 50 yildan keyinmi? Yo, u dunyodam o'zingizni anglash vaqtingiz. Хорошо. Qiziq, juda ham ajoyib. Haqiqatan shunday. Haqiqatan shunday. Mana keling, ko'ramiz hozir. Hozir bizni kuzatayotganda kimda shunaqa hissiyot borki, vot kim uchundir yasha bersam, vot nimanidir yop bersam keyin o'zimnikiga o'taman. Adashib yuraman deb. Kimdir olib ketadi meni, kutib turaman. Qattadir kutib turaman-da, bilmayman. Faqat kutaman. Eshik taqillaydi, kelaman olib ketadi. Sizni olib ketadi? Kimni bo'ladi? O'sha odam olib ketsagina men yaxshi bo'laman, o'zimni topaman. Men qattadir ham borishim kerak-da, shunaqa narsa bu. Nechta farzandsizlar? Bizda 4ta. Nechinchisiz? 1-chisi. Onani kutgandan ham bo'ladim. A? Onani kutgandan ham. Qayerda onani kutgansiz? Men yoshligimda bemni qo'lda katta bo'lganman-da. Da. Da. Meditatsiyalaringizdan faqat shuni ko'ryapman-da. Da. Qachon berib yuborishgansizni bu yuzga? Berib yuborishmagan, shu o'sha tug'ilganimdan bemni qo'lda qolganman. Oyim o'qishga ketgan, birinchi turmushlar bo'lmagan, keyin ikkinchi turmushga chiqqanman, bemni qo'lganman. 7 yoshgacha. O'sha meditatsiyalarda ham ko'ryapman, faqat 3 yoshimgacha, 4 yoshimgacha eslam, shu darvoza oldida faqat kutib o'tirganman. Da. Kechagi meditsiyada shu ona bilan uchrashdi. Shu oyim kelgan, ayim. Men ham ketaman deb o'ylaganman-da. Da. Darvozaga chiqqanman, o'zim meni olmay haydab ketishgan. Da. Faqat ana shu yerda qolaman. Meditsiyamni ham tushimni ham ana shu yerda o'tiraveraman.
Bak şundan mı uylab kalma hazırda? Ne? Bala da sor kılın. Tur bir iş gerek bu hızını gide. Kaçan bana onam ap gitse, uşanda ben uzumlu uyum, uzumlu cayım, uzumlu onam. Mekhir, itibar, uşanda olalım. Bunu bilmem kub tekrar öyle gendi mi? Ya? Ne madigen? Osa birinci sınıftan gittin, ayım ap gitgenle yokka. Osa ben bağlamak ki, ben etmesem kattam öyle mi? O şirge bağırayım, o şirge koşuna kızlar bilen, oyna hep giygenimde bileyim. Yani utkan adam, orkaysa ona kim ediyor. Ha, ne maki oyna kulüp ki olsa. Kızlar bilen, tanıştım degen de, senge mümkün olmaz. Buyur, ular da yurtdu. Ular da otu anası, ular da joy, ular da mümkün, senge mümkün olmaz. Sen kub kucaya çıkmagen, kub adamla kucaya kurmagen, ayenge gep tegiz adigen, arsa kımagen degen de. Şu için ular da bağırca adamla kucaya kurmaya uşkar ketkigen mi? Sizga senlik emas. Senga mumkin emas. Buyurlar begona degan senga degan. Buyurlar begona, lekin siz o'sha yerda yashaysiz, majbursiz. Ha, men endi boshqa turmushga olib ketganmiz, ular yaxshi qabul qilganman, lekin meni onamda onalar faqat o'zini qizini o'ylagan, to'g'ri. Meni anoq qilgansan, kulmasan, o'ynamasan, senga mumkin emas, sen yurting emas bu yer. Sen için bir gün haber. Ama kuşunla kızlar da uzun ucayı olaydı mümkün. Karin, siz bitti farzansız, kim ulaşıp geçirken mi? Hmm. Kim koyan ukiye singilleri size koyan? Ne için öyle? Ne için öyle? Ne? Karin de, ben 43 yaş bu seyzem, hissiyatla uşa uşa. Ben o düşünürsen kurtuluş için azışkemden kim, azışkemden de daha şakar diyeyim, almıştırdım. Odamlardan uzakırak bulsam, şu nazoratta halim, kucak çıkmaz bulsam, şu otonomlarda, anası fikrimde duradı da. İşge borsam, başa kısam, şu terbiyanın neydi, ce katı kulmaz, yaş terbiye oluyemiz. Şu katı nazorat kupra oluyemiz dedi, şu narsa kop gitken ben de halim. 100%. Şunaka. Şunaka. İşliyimiz mi? Evet. Ne oldu, çünüp durup siz? Sebab anık. Ne için doyum uzun şuna kıskılaşıyız? Onamla uzun kıldım. Yani ayam onaları bilenem kısamla. Çünkü deyimde kub anusunu kurganım için onamla ölçemez. Fakat deyimde anusu kilo uğradı bana. Kılın mı uzun iş? Kıldım. Bari birim korku boy. Kim fakat eski narsalar kubra kalayım. Bana rojlanıştı, okuştı, uzun rojlanı adamlardı. Bana kuramız internette. Ana yaxshi joylarga boradi, bo'sha qiladi, yangi hayot, hashamatlar. Men uni qarsa qiziqtirmaydi. Nabrat oddiylik bo'lsa, huzur halovat bo'lsa bo'ldi mana. Oddiy yog'och chaylar bo'lsa ham, o'zimni uyim bo'lsa, huzur bo'lsa bo'ldi. Tushundim. Xo'rosha. Ну давай. Ishlaymizmi? Hammasi tushunarli? Yasmi? Ko'z yuming. Bemalol o'tirib oling. Xolisi suyanib o'tirib oling. Bemalol. Xo'sh, bilim o'tirsladi. Normalmi? Yaxshi. Kozumi, xotirjam bo'ling. Bilinsa hammasi joyida. Prem tayyorsiz, pishib kelgansiz. Bitta nima bilan? Bir narsa aytsam, o'zi ko'zimni ko'p yumib turaman. Ko'p yumsam, kimdir kelib peshonimni urayotganday bo'laveradi. Ochib yuboraman. Meditatsiyalarda ham shundan qiynalib ketaman nimagadir. Mayli, qanday bajarsangiz bajaravering. Ishlab ko'ramiz. Agar orada ochib yuborsam, mana bo'lmaydi. Seskanib ketaman-da, nimaligim bilmayman. En bolaligizda har xil voqealar, hodisalar bo'lganda, bo'lgan. Biling, mana sizni hozir siz bilan nimadirlar sodir bo'ladi-ku? Bu bekor emas. Bu bo'lgan. Misol uchun yolg'iz qolib ketgansiz, uxlagan paytingiz kimdir kelgandek his qilgansiz. Har xil narsa bo'lgan. Mana hozir katta hayotingizda nima his qilsangiz, bu narsa bo'lgan. Keyin o'tgan safar meditatsiya qilganimda bolani agar shu narsa tatimasa hozir siz bolada qolib ketgansiz, borib bolani topib chiqaring deganingizda qilib ko'rdim, o'zimda har doim eskilarda mana anolar bo'ladi tokchalar. O'sha yerdan topdim o'zimda. Olib chiqdim, qo'lida qo'rchoq bag'rimga bosdim. Keyin o'zi meni qo'yorgisi kelmayapti-da bolani yutib ichingizga oling desangiz, menga ishonmadi. Kirmadi-da ichimga. Majburlab tashqariga olib chiqdim. O sıra şafıp şişanın içinde payda bulup kaldım da, o bala yoktu. Özgü sayıralık adam, katta boy bastım hani ki de, ben şimdi şu busam kiri, o bala şuna aylanıp kaldı ki de bağırdım. Şafıp, onu da oturup da taşka olamda kuru yaptı. Kim ettim,
endi men bo'lsam kerak deb tashqarda o'zingni olaminga chiq, men senga endi yordam beraman desam, dash soch yo'q-da, ayol bo'lib ayolmas, erkak bo'lib erkakmas. Yo'q, men senga ishonmayman deb. Dash sen ayol erkakligini bilmaysan. Sen birinchi o'zingni, keyin chiqaramadim. Buni kuratorimga ham aytdim. Buni ustida ishlab ko'rish kerak, ustozga aytib ko'ramiz dedi. Ana o'sha menga o'zi ishonmayapti. Men ichimdagi chiqmadi o'sha tashqariga. Mayli, qo'yavering. Hozir boshqa yana bir qilib ko'ramiz, qarang. Hozir shu buvingizda hovlisida o'sha uyda qizcha kutadi yoki ana holat borku, onasi ketib qoldi. Mashinaga o'tirib. Necha yoshli bola? 4 yosh. 4 yosh. Все хорошо. Hozir shu bolacha bilan ishlaymiz, xo'p? Давайте, ko'z yuming. Tanasi bo'sh qo'y. Xotirjam bo'l. Men yoningizdaman. Siz yosh bola emassiz. Biz shunchaki mashq bajaryapmiz. Men yoningizdaman. Menga ishoning. Menga qo'yib bering bo'ldi. O'zingizni menga ishoning bo'ldi. Nima bo'lsa bo'lsin. Bu imkoniyat. Bu juda ham yaxshi imkoniyat. Boshqa pog'onaga o'tishingiz uchun. O'zingizni hayotingiz bilan yashashingiz uchun. Juda ham omadlisiz. Har doim so'raganingizni Xudoim bergan. Bu uchrashuv ham siz uchun. Bu amaliyot ham siz uchun. So'raganingiz uchun. Shuncha qadam qo'yganingiz uchun. Yaxshi inson bo'lganingiz uchun. Ilm olayotganingiz uchun. Chiroyli hayotga loyiqligingiz uchun. Bu shunchaki bitta qadam. Ishoning, men hech narsa qilmayman aslida. Siz so'raganingiz uchun bo'lyapti. Mani har bitta gapim. Sizga yetkazayotganlarim. Siz so'raganingiz uchun bo'ladi. Shunchaki men orqali. Shuning uchun topshiring o'zingizni. Xotirjam bo'ling. Menga ishoning. Dunyoga ishoning. Bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan, biz bilmaydigan kuchlar bor. Ilohiy kuchlar bor. Alloh bor. Uni himoyasi bor. Uni nazorati bor. Uni qo'llab-quvvatlashi bor. Uni mehri bor. Uni sizga atagani bor. Shuning uchun yana bir marta aytaman. Qo'rqmang. Xotirjam bo'ling. Bu mashq siz uchun. So'raganingiz uchun. Vaqt soati yetib kelgani uchun. O'zgarish vaqti kelgani uchun. Tayyor bo'lganingiz uchun. Yaxshiligingiz uchun. Chetdan o'sha vaziyatni kuzatayotgandek o'zingizni tasavvur qiling. Kichkina qizcha, shiringina, beg'ubor, oppoqqina, do'mboqqina, hech narsani tushunmaydi. Hech narsadan xabari yo'q. Ojiz, ishonuvchan. Onasini yaxshi ko'radi. Nimalardir sodir bo'layotganini ham qisman tushunadi. Lekin mehriga zor onani. Onani kutadi. Bag'rida bo'lishini xohlaydi. Birga bo'lishini xohlaydi. Hamma narsaga tayyor. Faqat yonida bo'lsa bo'ldi. Hamma narsaga tayyorman. Kichkina bo'lsam ham hamma narsani tushunaman. Faqat yoningda bo'lsam bo'ldi. Hamma narsaga chidayman. Hamma narsaga ko'naman. Faqat yoningda bo'lsam bo'ldi. Faqat bag'ringda bo'lsam bo'ldi. Ko'zingni ko'rib tursam bo'ldi. Ovozingni eshitib tursam bo'ldi. Vaqti-vaqti bilan qo'lingni, kaftingni issig'ini his qilsam bo'ldi. Mayli, ertalabdan kechgacha men bilan bo'lma. Mayli, o'zingni menga bag'ishlama. Yangi turmushingni ham tushunaman. Boshqa farzandlaringni ham tushunaman. Lekin men senga muhtojman. Men shunchaki seni ko'rib turishga muhtojman. Men shunchaki seni yoningda bo'lishga muhtojman.
Mana shu kichkina qizaloqning ichidagi holati, gaplari kichkina bo'lishiga qaramasdan hamma narsani tushunishi, bilishi, xuddi kattalarday fikrlashi. O'sha darvozani eshigini oldida qolib ketgan bola. Ko'ring uni chetdan, ko'ryapsizmi? Boring hozirgi holatingizda uni oldiga. Boring. Uni ko'zlariga qarang. U hayron bo'lib sizga qaraydi. Hayron qoladi bu kim? Bir tomonlama juda tanish, ikkinchi tomonlama ko'rmagan. Yoniga o'tirib oling. Darvozadan buyoqqa chiqaring. Qo'lchalarini ushlang. Uni ko'zi butun xayoli onasida qolib ketgan bo'lsa ham, sekin-sekin hozir sizga qaraydi. Ayting. Gulniso, men seni bilaman. Men seni taniyman. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Sen beni bilmesen ham, sen beni tanımasan ham, ben seni tanıyamam. Seni juda ham yaxshi tanıyamam. Ben seni yaxshi ko'raman. Ben seni ko'p qidirdim. Ben nihoyat seni topdim. Ben senga yordam bera olaman. Ben seni himoya qila olaman. Ben senga hamma narsani o'rgata olaman. Ben senga dunyoning go'zalligini ko'rsata olaman. Man bo'lsan, qo'rqmasan katta bo'lasan. Yashab qolasan. Senda hammasi yaxshi bo'ladi. Man bo'lsan. Ben sen oldingi kelajakdan keldim. Sensiz yasholmayman. Ben sensiz yasholmayman. Sen meni borlig'imsan. Agar xohlasang, ben senga mehr beraman. Ben seni onangni oldiga boraman. Bola rozim. Arazlab o'tirdi. Arazlab o'tirdi. So'rang, nima xohlaysan? Nima xohlaysan? Ko'tarishimni xohlayman. Ko'taring. Ko'tardim. So'rang, nima xohlaysan? Shuncha ko'taraver, ya bo'ynimga osilib olgan. Ko'tarib bering. Ayting, sen yaxshisan. Sen chiroylisan, sen aqllisan, sen omadlisan, sen de hammasi yaxshi. Xohlasang onangni oldiga boraman. Xohladim. Xohladim. Ben senga o'z qalbimdan joy beraman. Va biz birga onamni oldiga boramiz. U rozim. Ana endi qalbingizga kiriting. Qalbingiz mehrida erib ketsin. Sen men bilan bo'lasan. Men o'zim seni ehtiyot qilaman. Men o'zim seni xursand qilaman. Men hamma xohlaganingni o'zim yetkazaman. Sani joying mani qalbimda. Mani yuragimda. Joylashdimi? Kirib ketdimi? Tasavvur qiling bola ichingizda. Onangiz oldiga boring. O'sha paytdagi onangiz oldiga borishingiz mumkin. Bechora 10 mingta xayolda yurgan ayol. Turmushi bo'lmagan.
Qizidan mahrum bo'lgan. Qizimga yaxshi bo'ladi deb o'ylagan. Bu erkek kishini ko'ynini topish bilan ovora bo'lgan. Yashashni bilmagan. Ketma-ket bolalar. Boring onangizni oldiga. O'sha paytda onangizni oldiga boring. Qarang, unga ham oson emas. Unga ham oson emas. İçizdeki bolachani ko'tarib unga boring oldiga. Qalbingizda. Bolacha bilan birga uning ko'ziga qaraysiz. Uni holatini kuzating. Şu ayolga ham oson bo'lmagan gunsan. O'zidan o'tganini o'zi biladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. U sizni bu vizga tashaganida yuragini yarmini o'sha qit tashab kelgan. Yuragini yarmini siz bilan tashab kelgan. Shuning uchun balki bu hayotida ham uncha baxtli bo'lmagan. Lekin yashashga majbur bo'lgan. Unga ham oson bo'lmaganligini ko'rib turibsizmi? Tushunyapsizmi shu ayolni? Ayting, ona, men sizni tushunaman. Chunki men sizga yosh bolani ko'zi bilan emas, ulg'aygan ayol ko'zi bilan qarayapman. Ayol sifatida unga qaraganingizda uni tushunasiz-ku. Ayting, ona. Meni baxtli bo'lishimni xohlaysizmi? Nima deydi? Xohlaydim. Albatta xohlaydim. Sizdan iltimosim bor. Iltimos, o'zingizni ayblamang. Onajon, iltimos, o'zingizni ayblamang. Meni tashlab ketishga majbur bo'lganingiz uchun o'zingizni ayblamang. Shunda men baxtli bo'laman. Men taqdirimni o'zim tanlaganman. Siz ham meni ehtiyot qilmoqchi bo'lgansiz. Boshqa erkak kishi qanday qabul qiladi? Qanday ko'z bilan qaraydi? Bolalarni oldida kamsitadimi? Turtadimi? Boshqa erkak kishi menga bunday munosabat qilishini siz ko'tara olmasdingiz. Shuning uchun buvimnikida qoldirgansiz. Ona, iltimos, o'zingizni ayblamang. Demak, bu men uchun eng yaxshi yo'l bo'lgan. Men uchun eng yaxshi tanlov bo'lgan. Men yashab qoldim. Men yashayapman. Demak, hammasi to'g'ri bo'lgan. Hayot davom etyaptimi? Demak, hammasi to'g'ri bo'lgan. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Kuchli, matonatli ayolsiz. Sizni ona sifatida bekor tanlamaganmiz. Mendagi eng go'zal fazilatlar sizda. Ona, iltimos, o'zingizni ayblamang. Qanday qarayaptilar, nima qilyaptilar? Mani ham kutib o'tirgan ekan. Kutib o'tirgan ekan? Da. Mana shu gaplaringizni kutib o'tirgan, albatta. Albatta. Chunki bu uchun juda ham og'ir yuk. Men taqdirimni o'zim tanlaganman. Men nimadan o'tishimni bilganman. Meni dunyoga keltirganingiz o'zi men uchun eng oliy baxt. Bu dunyodagi yerdagi men uchun eng ulug' zot bu siz. Bu yerdagi men uchun eng ulug' zot bu siz. Men buni tan olaman. Qabul qilaman.
va qalbimdan joy berib. Onangizni bag'ringizga bosing, acham-acham qiling. Duolarini oling. Bolacha ichingizda, u uyida, u joyida. U hamisha siz bilan. Qanday his qilyapsiz? Onangizda yengillik bormi? Qo'yib yuborgisi kelmayapti. Ha, mayli, xo'p. Yaxshilab achomlab oling. Birpas turing. Qanday aqlli qizi borligidan xursand bo'lsinlar, faxrlansinlar. Qanday ajoyib qizi borligidan faxrlansinlar, ko'nglari to'lsin. Hech narsa xato bo'lmagan. Hech narsa xato bo'lmagan. Hammasi joyida bo'lgan. Hammasi zo'r bo'lgan, yaxshi bo'lgan. Chunki Allohning buyrug'i bilan bo'lgan. Siz yosh bola emassiz. Siz ulg'aydingiz, o'sdingiz, kap-katta ayolsiz. Va sizni oldingizdagi ayolning o'zini taqdiri bor. U sizni dunyoga keltirish kerak edi bo'ldi. Va u o'zini taqdiri bilan yashash kerak edi. Uni vazifasi sizni dunyoga keltirish bo'ldi. Ayting, onajon hali yana oldiga kelamiz. Hozir webinarimiz tugab qoladi. Ben tezroq ko'zimni ochishim kerak. Ato ertalabgacha o'tiramiz. Onangizlar hali beri to'ymaysiz siz. Shuning uchun chuqur nafas oling. Hozir shu yerga qayting. Ishlashtirganingiz uchun rahmat. O'zim meditatsiyalarimni hech qilish olmaydi onam. Xuddi xayolimda onam ham o'zini aybdor his qilgandek qochib yuradi-da. Albatta. Nazorat nimadan? Men misol bir joyda adashib qolgan tushim, nazorat tali tushib qo'ying. Qo'ying endi masalan. Qo'ying. Prosta maza qiling hozir. O'ylamang. Hozir maza qiling. Hali yana bir 2 soat, 3 soat ko'ngillab yig'lash kerak edi. Nu, uzr vaqtimiz chegaralangan. Hali ko'p yig'lab olasiz, bo'shab olasiz. Onangiz hayotmilar? Bormilar? O'tganmilar? Ha, sen bo'ldi. Sen bo'ldi. Shu ham arman bo'lib qoldi shu narsalar o'zim yuzma-yuz aytsam ekan deb. Buni farqi yo'q. Buni farqi yo'q. Yoningizda turibdilar. Buni umuman farqi yo'q. Ichingizda yashaydilar. Farzandlaringizda yashaydilar. Ona hech qayerga qolmaydi. Shu men baribir har doim o'zimni shu onam biron bir anov bo'lsa men aybdormanmi? Shu meni u yoqda olib kelgan shu baribir uni qilgan deb o'ylarganman. O'zimni aybdor his qilardim onamni deb shu taqdiri shunaqa bo'lib qolganiga edi. Lekin hozir meditatsiya qarasam onam meni o'ylamagan deb o'ylaganmanda bo'sh shunchaki voz kechib qarasam onam ham shu darvozada pastdan meni kutib o'tirgan ekan. Siz onangizni kutgansiz, onangiz sizni kutgan. Kimi bitta narsaga qarshimanda ustoz. Shu o'gi degan narsa o'sha umuman tarixdan o'chirib tashlash kerak. Atrofdagilar bizani maynamizga qo'yadi. Sanga ham osonmas, san ham mana ularni o'gi. Lekin men hozir shu odamlar shunchalar rozimi, hozir men onamdan keyin mendan hol so'rab turganim, har doim qilganim shu dadamda. Misol, lekin oyim tirik edi, oramizda oyim bor uchun biz oyim dadamga yaqinlasha olmaganmizda. Qanday masofada bo'lgan bizani bolalarni ko'p nomerini ham bilmadi. Otalarcha bolalar nomerini aniq qilib yurmaydi-ku. Onam orqali gaplashardik. Dadam shu onamni 40-lariga men chaqirmoqchi bo'lganda endi ko'proq menga aniq qiladi. Balki dadam ham ayam ko'proq meni yaxshi ko'rganligini his qilgan-ku. O'sha uchun endi ayamni bir xil anulamanda ko'rgisi kelam tezroq menga telefon qilib turgin deydi. Oldin dadamdan hayiqib turardim, ayam bor edi dedi. Nobir toz sirdoshga aylanganmiz. Ayamdan keyin uylantirdik ham nima bo'lsa mendan birinchi maslahat so'raydilar. Bo'lmasa mana shu joyda stop qilamiz. Endi dadangizni ayoliga aylanib qolmang iltimos. O'zi boshqa travmaga o'tib ketamiz. Hal qilasiz. Da, joyiga qo'yib olamiz, tartibga qo'yib olamiz. Qarang, hozir mana hozir juda ham kuchli narsa bo'ldi, da. Shuning uchun boshqa narsalarni aralashtirmasdan, hammasini vaqt soati bor. Vaqt soati keladi, dadangiz bilan tartibni to'g'rilab olasiz.
Na hozir juda ham kuchli narsa bo'ldi. Mana shuning ichida bo'lib turishingiz kerak edi ozgincha. Xo'pmi? Bo'ladi hammasi. Mana vaqt soat kelar ekan bo'lar ekan. Xotirjam bo'ling, muammolaringiz hal qilasiz, asta-sekin vaqt soat kelganida. Hozircha bo'ya ko'rganlaringiz, anglaganlaringiz, his qilganlaringiz ichida mazza qilib turing. Mana shu holatda bo'lib turing. Qanchalar onangiz sizga zor bo'lgani, qanchalar o'zini ayblagani, yuragini yarimini o'shaqa siz bilan birga tashab ketgani, shunday qilishga majbur bo'lgani, o'zi ham qiynalgani, tushunyapsizmi? O'ziga ham oson bo'lmagani va bu uni taqdiri. Unga achinish kerak emas, uni hurmat qilish kerak. Da, bu shunday hikoya, bu shunday taqdir. Shunaqa film, shunaqa kino, bu onangizning kinosi. Sizning kinoingiz butunlay boshqacha bo'lishi mumkin. Va siz onangizning kinosidan diqqatingizni tortib, o'zingizning kinoingizga qarashingiz kerak. O'zingizning hayotingiz bilan yashashingiz kerak. Mana shunday ajoyib mavzuni ko'targaningiz uchun rahmat. O'ylaymanki, hozir ko'pchilik onasi bilan proработка qilib oldi. Rahmat sizga. Sizga ham rahmat. Onam bilan uchrashdim. O'zim hech jur'at qila olmayotdim. O'xshatganmi? Kuyiz ochilib qolmadimi? Yo'q. Ochilmadi. Siz borligingiz uchun qanaqadir anoz. Kuch his qildim-da baribir. Sog' bo'ling. Men rahmat ko'rsatdingiz. Hali o'qishdasiz, marafondasiz. Davom etamiz asta-sekin. Sog'-salomat bo'ling. Keyingi onlayn va offlayn uchrashuvlarda, darslarda, kurslarda, tadbirlarda ko'rishguncha deb qolaman. Paka-paka.